Salam to'rdoshlar, bugun 2026-yili 2-oyninki 14-kuni, yana mana shu Oshiq mash'uqlar bayrami degan kunga to'rdoshlar. Hozir mana biz Oshiq mash'uqlar bayramini men Mariyajan bilan Shanxayda o'tkazyapmiz. Doktorxonada o'tkazamiz, ha, Mariyachi bugun, ha? Men taklif ha? Hozir mana shu Mariyajanniki qizning uyidan chiqib, mana shu O'ltiraq rayonidan hozir mashina saqlab turyapmiz yo'lning bo'yida. Bugun 2-oyning 14-kuni meningki 5 xil tekshirishimga bugun yo'l olgan to'rdoshlar. Mana shu bo'rak, jigar, tal, o't, anandan keyin balyatqu. Mana shu 5 a'zoni tekshiradiganga bugun yo'l olgan. Bugun mana shu tekshirishlar eng oxirgi tekshirishlar tamom bo'ladi. Yurakni oqshom kechda tekshirish natijasini olib kirsam 23 islar chiqadigan kompyuter tatbat to'rdoshlar. Yurakning natijasi gamma CTning natijasi shundan yaxshi chiqdi, ammo u yurakni saychov bechov qilib ranglik bechov qilib bir tekshirtay desam bo'ldi, u tekshirishning hojati yo'q, u tekshirishni qilmasam bo'ladi, eng cho'ng tekshirishni qilsa yurak shunchalik yaxshi chiqibdi, ko'rdingmi, meni mana natijangni 23 islargacha saqlamasangmi, mana shu kompyuterda rasm tortib beray aka telefoningni deb natijamni rasm tortib berdi. Mana hozir to'rt taksimi keldi. Shu to'rt taksida hozir yana Shanxayniki Fudan Dashuning Jo'san doktorxonasiga qarab ketib boramiz. Bugun mashina haydab mangmadim. Mashinaninki haligi to'xtatish o'rni bir qimmat chiqadi ekan. Tunigun bir kun kechkichilik doktorxonada yurgan. Tunigun bir kun mashina to'xtatganga 110 ko'y chiqibdi. 6,5 soat to'xtatdikmi? 7,5 soat. 7,5 soat to'xtatganga 110 ko'y kira chiqibdi. Uningdan taksi to'sib mangsak, to'rt taksi to'sib mangsak, shu Jo'san doktorxonaga bog'ichilik to'rdoshlar. Ya 40 ko'y, ya 45 ko'y pul chiqadi ekan. Shu taksi 48 ming chiqibdi hozir. Ha, shu oldin tutadigan pulma telefonda ko'rinib turdi ekan. Hozir shu doktorxonaga mangdim. Boshqa a'zolarimni nima tekshirib, tekshirish natijasi chiqqan chog'da sizlar bilan birlab birma. Meni izchil ko'rayotgan, qo'llayotgan Shinjongning barcha to'rdoshlar ko'pdan ko'p rahmat. Hozir men Shanxayga kelgili uydan chiqqili 2-oyning 1 chiqqan to'rdoshlar. Men hozir bugun числа 14 ga 14 kun bo'pti. 18 числа niki aeroplan biletini ep bo'ldik. 18 числа Shanxaydan yo'lga chiqib mangamiz. Urumchiga tushgandan keyin 18 числа kech, 19 числа kech Urumchida bo'ldim. 20 числа kechda anadan keyin poyezdda Shayan nahiyasiga qarab mangamiz. 21 числа tinchlik tinchmanlik bo'lsa, mana shu Atachining mahsulotini olaman deydigan to'rdoshlar do'konimga o'lib qolmasamdan kasali bo'ladi, ha. O'zim Shanxayda bo'lsamma to'rdoshlar, shu Atachining mahsulotini jut normal mollaringni sepmadim, chunki buni izchil ichayotgan nurg'un to'rdoshlar bor. Mana shu do'yinda, koyshuda ko'rib, meni mana shu qiz bola yurak kasali tatgan, yaxshi bo'pti, mush mahsulotni ichib deb manga ishonib, jutdan qo'rqmay turib necha ming ko'y pulni chirin ko'may turib otasizlar to'rdoshlar. Men sizlarning mahsulotingni vaqti vaqtida sep berib, o'zim Shanxayda bo'lsamma qo'llaringni rahmadan tekkizib berib turdim. Tinchlik bo'lsa, mana shu o'zimniki yurtdoshlari, mana shu Kuchadan barimiz deyotgan, Shinxan nahiyasidan do'konimizga bordiq deyotgan mush to'rdoshlar. 21 числа tinchlik tinchmanlik bo'lib o'libli ketmasam 21 числа do'konimni ochaman. 21 числа mana shu Shayan nahiyasidagi Atachi sog'lom do'konimga kelsanglar, tinchlik bo'lsin, men bor, ha, to'rdoshlar. Men izchil Shinjongning butun yeridan ko'rayotgan, qo'llayotgan barcha to'rdoshlar ko'pdan ko'p rahmat. Doktorxonaga borgandan keyin bugun 2-oyning 14 tekshiradigan tekshirishlarim chiqqan chog'da sizlar bilan hambahrlab beraman. Yurakninki tekshirgan gamma CT ishlagan natijasini nima sizlarga yo'llab beraman oxirida. Shu mana shu mazmunimga bir tal yuragingni aymay besib, alt raqamini yo'llab, guldan so'qib qo'yishinglar chin yuragimdan umid qilaman to'rdoshlar.